Assalomu alaykum meni qalbi qaynoq obunachilarim, hurmatli vatandoshlar. Onlayn biznes haqida yana ozmoz tushuncha berib o'tishga harakat qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, bersang yeyman, ursang o'laman, topsam yeyman, topmasam yo'q deb o'tirmasdan texnika taraqqiyot rivojlanyapti, hurmatli obunachilar. Xohlovchilar bo'lsa, xohlamaydiganlarga shart ham emas, majburiy ham emas. Onlayn biznesdan yaxshi daromad topaman deyotgan fuqarolar bo'lsa, ruscha harfda Akmal Jumayev deb yozasiz, Telegram kanalim chiqadi. Og'zaki telefon raqam ba'zi ijtimoiy tarmoqlarga yozish mumkin emas, shuning uchun aytib o'taman. 99lik kodi bilan 775 11 81. Bemalol aloqaga chiqasizlar, batafsil o'rgataman. 150 dollardan 30 ming dollargacha daromad qilasiz. Lekin 5 kun 10 kun ichida emas, odam qo'shilishiga qarab yil o'tishi bilan 150 dollar, 300 dollar, 450 dollar, 900 dollar, 2700 dollar, 7,5 ming dollar, 8100 dollar, 30 ming dollar. Izimizdan odam kirishiga qarab kompyuter o'zi hisoblab pul tashlayveradi. Bemalol dunyoni qaysi nuqtasiga borsangiz, o'sha kartaga o'tkazib olib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Hech qanday qiyin joyi yo'q. Shuning uchun bersang yeyman, ursang o'laman deb o'tirmasdan texnika taraqqiyot rivojlanyapti. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akmal Jumayev sizlarning xizmatingizda, hech qanday yolg'oni yo'q. Qori aka, namozxon tanish bilish aka ukalarimiz ham qo'shilib daromad topib kelmoqda. Mana keyingi videolarimizni muntazam kuzatib boringlar, kengroq tarqatinglar, ko'proq odam ko'rishi uchun. Obuna bo'lib videolar oxirisigacha ko'ringlar, qo'llab-quvvatlanglar. Biz ham xudo xohlasa sizlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Hech qanday qo'rqishga hojat yo'q. Men javob 100% pulingiz kartaga tushaveradi. Xohlovchilar bo'lsa aloqaga chiqing. O'ychin o'yi bitguncha tavakkalchini ishi bitadi. O'ylanib qo'rqib o'tirsangiz vaqt yo'qotasiz, ko'p puldan qolib ketasiz. Hozir texnika taraqqiyot rivojlangani uchun hammaga ham ish topilmaydi. Nimagaki 100 kishini qilayotgan ishini bitta texnika chiqaryapti, bitta texnikani o'zi bajarib taylayapti. Sizdan talab qilinayotgani sensor telefon, internet. Qolganini ma'lumotingiz, savotingiz bo'lmasa ham biz batafsil o'rgatib boramiz. Hech qanday mana ishlamayotgan kallani ozroq ishlatsak, qunt qilsak, hammasiga xudo xohlasa 1 yil, 2 yilda 180 200 millionlik moshin olishlaringizga, 250 300 millionlik uy olishlaringizga mana men kafolat. Xohlovchilar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bizda hozircha shular. Xayr, salomat bo'linglar.